Assalomu alaykum do'stlar, Ayubxon kanaliga xush kelibsiz. Sizlar bilan Ayubxon. Aziz tomoshabinlar, ushbu videoyimizda biz sizlar bilan qaynoq UFC xabarlari haqida gaplashamiz. Kecha g'alati kommentariyalar chiqdi, ko'rdinglar, hammalarga yoqibdi. Kommentariyalarni o'qidim. Bugun mana UFC haqida gaplashamiz, chunki yaxshigina xabarlar to'planib qolgan. Qanunda tezroq cho'zmasdan ketdik. Demak, birinchi xabarimizdan boshlaymiz. Aziz tomoshabinlar, Jon Jonesni juda ko'pinglar taniysizlar. Jon Jones juda chiroyli janglar o'tkazgan, lekin hozir jang o'tkaza olmaydi, sababi bir paytlar dopingda ushlanib qolgan va 1-2 yilga u jang o'tkaza olmaydi. Muhimi bunda emas, do'stlar. Jon Jones Habib va Konorni jangi haqida o'zining fikrini aytib o'tdi va kim tarafligini ham aytib o'tdi bir yo'li. Shuningdek, hammalarda esingizda bo'lsa kerak, Habib Nurmagomedov Artyom Lobovni ushlab olib, shapalab qo'ygan va katta janjal paydo bo'lgan. Buni hammalar esingizda shekilli. Aprelda bo'lib o'tgan ushbu konflikt. Aynan mana shu voqea haqida ham Jon Jones Habibga tegishli gaplar qildi. Birinchi mana o'zingizlar eshitdinglar. Jon Jones Habibi. Он безусловно входит в топ-5 бойцов современности. Он очень крепкий боец, ведь его до сих пор никто не победил. Если бы меня кто-то назвал трусом, а потом я встретил бы этого человека в отеле, знаете, ну я бы просто забил на эту ситуацию, в этом ничего такого нет. Или я подошел бы, и мы спокойно ее обсудили. У меня у самого была одна драка за пределами октагона с Даниэлем Кармье на взвешивании. Я точно этим не горжусь, я стыжусь этого. Подобное может привести к тюрьме, а тюрьма не место, где бы я хотел находиться. Я был бы сдержанней, спокойно объяснил бы человеку свою позицию, но если бы дали мне пощечину, я бы вырубил человека, не задумываясь. Мне эштилар достар Джон Джонсны айтышча, у хам бир пайтлар Даниэль Кармье билан jangdan tashqari mana shunaqa konflikt qilgan ekan. Lekin Jon Jones o'sha qilgan ishidan hozirgacha afsusda ekan. Va Jon Jonesning aytishicha, Habib Nurmagomedovni masalan o'rnida bo'lganida kimdir uni trus, sen qo'rqoqsan deb haqorat qilganida, u spokoyno borib, hamma yo'lni yaxshilikcha, to'g'rilikcha gap bilan reshat qilib olar edim deb aytib o'tdi. Lekin menga o'sha paytda yaxshilikcha gaplashayotgan paytimda kimdir menga shapaloq qo'yganda men bir urib uxlatib qo'yar edim deb Jon Jones aytib o'tgan. Bu gap bilan do'stlar, Jon Jones aytmoqchiki, Habib Nurmagomedov oshirib olgan shapaloq qo'yib, Artyom Lobov indamagan, shunisiga ham shukr qilish demoqchi. Bunisi mayli. Jon Jones shuningdek Conor McGregor va Habib Nurmagomedovni jangi haqida o'zining fikrini aytib o'tdi. Jon Jonesni aytishicha, Conor McGregor fantastik kuchga ega ekan, u deyarli hammani yo'lida kim tursa nokautga uchratishga qodir ekan. Shuning uchun Habibni ham nokautga uchratishi mumkin deb aytib o'tdi Jon Jones. Mana o'zingizlar eshitdinglar. Conor обладает фантастической силой. Он постоянно роняет людей. Conor может нокаутировать Хабиба без проблем. Я бы посоветовал Conor сделать так, чтобы он был уверен, что его кардио на должном уровне. Я не болею за Конора, я не болею за Хабиба. Я просто хочу увидеть этот бой и говорю факты. Мана эшитдилар, Конор Макгрегорни Джон Джонс озгина мақтаб қойди, энди Долстонга сал эҳтиёт бўлиб борад. Хуллас, дўстлар, биринчи хабаримиз мана шундан иборат эди. Кейинги хабарга ўтамиз. Hozirgi aytib o'tadigan xabarimiz, do'stlar, yanada qaynoq, yanada ajoyib. Demak, Floyd Mayweatherning otasini aytishicha, Floyd Mayweather bilan Conor McGregorning jangi yana bo'lishi mumkin ekan. Ya'ni Floyd Mayweather va Conor McGregor 2 bo'lishi mumkin boks bo'yicha. Floydning otasi aytib o'tdi, boks bo'yicha bo'lib o'tadi deb, lekin hali ushbu jang albatta aniq emas. Biz oldin Conor McGregor va Habibni ko'rishimiz kerak. Conor nima qila oladi, Habib nima qila oladi ushbu jangda? Mana shu jangdan keyin, do'stlar, haqiqatda Floyd Mayweather va Conor McGregorning jangi bo'lib o'tishi mumkin. Voy, bo'lmaydi demanglar, chunki ular jang o'tkazsa, bilasizlar, puldi sog'ib tashlaydi. No, men o'ylaymanki, ularning ikkinchi jangi albatta boksda bo'lmaydi, a MMA'da, UFC'da bo'lib o'tadi. Chunki birinchi jangida Conor McGregor Floyd Mayweatherning qoidalari bilan o'ynagan. Endi mana Floyd Mayweather Conorning qoidalari bilan o'ynaydi. Agar boksda bo'ladigan bo'lsa, to'g'risini aytaman, daje menga qiziq emas ushbu jang. A MMA da, UFC da uje anchagina qiziq bo'ladi, lekin u yerda uje albatta Conor McGregorning imkoniyati katta bo'ladi g'olib chiqishga. Do'stlar, keyingi xabarimiz yanada qaynoq. Ko'pinglar bilgan bo'lsalar kerak, Instagramda mana bu video tarqagan. Я намерен этот беспредел оспорить протестом. И я 100% здесь уверен, что этот бой 4-1 все раунды выиграли. И ура, вы можете меня свистать, вы можете все спокойно говорить. Вы можете ко мне предъявлять претензии, но я это решение оспорю. Я подам протест. Дорогие друзья, я прошу...
Do'stlar, videoni ko'rdinglar, ushbu videoda siz o'ylashingiz mumkin, Habibni otasi nima deyapti deb. Hammalar bilsalar kerak, Habibni otasi Abdulmanov Nurmagomedov trener. Juda ko'p jangchilarga trenerlik qiladi. Bir necha kun avval Abdulmanov Nurmagomedovning jangchisi bir Qozog'istonlik jangchi bilan jang o'tkazdi. Va ushbu jangda do'stlar Abdulmanov Nurmagomedovning jangchisi mag'lub bo'ldi, yutkazib qo'ydi Qozog'istonlik jangchiga. Aynan shuning uchun do'stlar Habibni otasi sudyalarning qaroriga rozi bo'lmasdan jangdan so'ng ushbu gaplarni aytib o'tgan, hozir eshitgan gaplarni. O'zi aslida o'sha jangda Abdulmanov Nurmagomedovning jangchisi yo g'alaba qozonish kerak edi ekan yoki durrang bo'lish kerak edi ekan. Lekin adashmasam Qozog'istondagi sudyalar o'sha qozoq jangchiga shunday g'alabani berishgan. Aynan shuning uchun do'stlar Habibni otasi jahli chiqib, jangdan so'ng mana shunaqa gaplarni gapirgan. Men boshqalardan proverka qilgizaman. O'sha umuman natijani qanaqa chiqishini o'shanda ko'ramiz deb achiq qilgan. Va zaldagi odamlar o deb baqirishib, nidavolim bo'lgan zaldagi odamlar. Mana shu Habibni otasining videosi do'stlar tarqadi, Instagramga, YouTubega, hamma yoqda tarqab ketdi. Va Instagramda videoni ostida juda ko'p odamlar tortishdi, voy ano yutdi, voy mano yutdi, g'alaba qozondi, mano mag'lub bo'ldi haqiqatda deb rasa tortishdi va o'sha yerda bitta odam kommentariya yozgan ekan, Konor Magregor haqida, Konor Magregorning otasi haqida va o'sha yerda Habibni otasi shunday yozib qoldirgan. Agar men Konor Magregorning otasi bilan uchrashib qolsam, masalan, jang o'tkazsa, kim yutadi deb o'ylaysan? Albatta men deb shunday ochiqchasiga aytgan. Mana shunaqa ajoyib xabar. Do'stlar, agar sizlar Moskvada, Moskva oblastida istiqomat qiladigan bo'lsangiz va sizni migratsion kartangizni yangilash kerak bo'lsa, ushbu ekraningizdagi nomerlarga bemalol qo'ng'iroq qilishingiz mumkin. Ular sizni yangi, komfortli avtomobillarda chegaraga olib borib kelishadi, migratsion kartangizni yangilab berishadi. Ushbu ekrandagi nomerlarga qo'ng'iroq qiling, Ayubxondanman desangiz, yana ham yaxshi bo'ladi. Keyingi xabarimiz do'stlar, Habib Nurmagomedovning trenerini aytishicha Habib Nurmagomedovni Konor Magregor moralni, ya'ni psixicheski hech qanaqasiga sindira olmaydi deyapti. Hammalar bilasizlar, Konor Magregor jangdan oldin raqiblarini birinchi psixologicheski sindiradi, keyin o'sha jangda nokautga uchratadi. Xullas, Habibning trenerini aytishicha, Habibga bunaqa ishlar ta'sir qilmaydi, chunki u juda bundan battar joylarda katta bo'lgan, seni bunaqa psixologicheski narsalaring ta'sir qilmaydi deb shunaqa ochiqchasiga aytib tashlagan. Bugunga do'stlar mana shunaqa xabarlar edi. Albatta siz ushbu gaplar haqida psixologicheski Habib sinadimi, sinmadimi kommentariyada yozib qoldirishingiz mumkin. Mana shunaqa xabarlar edi do'stlar. O'ylaymanki sizlarga ushbu epizod yoqdi, ushbu videoga yoqdi, ushbu xabarlardan xabardor bo'ldinglar. Xullas, video yoqqan bo'lsa videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Biz keyingi xabarlarda ko'rishamiz. UFC xabarlari sizlarga yoqadi baribir. Hammalarga 5 Instagramga obuna bo'linglar.